Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sözümde başıda ushbu markazni hozir aytib o'tganlardek Al-Fajr akademik maskanini ochilgani bilan sizlarni hammalarni chin qalbimdan muborakbod etaman va Alloh subhanahu va taolodan bu ilm maskani xayrli bo'lishini barchamizga saodat manbai bo'lishini, o'zidan ziyo ilm yaxshilik tarqatib turishini so'rab qolaman. Alloh taolo ishlaringizga, ilmlaringiz yo'lida o'zi tavfiqini bersin. Mana shu markaz ochilishi munosabati bilan ilm dargohi bo'lgandan keyin albatta ilm haqida suhbat qilish kerak va ilm haqida har qancha suhbat qilsak, har qancha ko'p gaplashsak arziydi. Bu yerda mana jamlanib turgan opa-singillarimiz hammalari talabi ilm, ilm yo'lida sa'y harakat qilayotgan opa-singillarimiz. Endi ilmning ahamiyati haqida gaplashadigan bo'lsak, avvalo Alloh taolo ilmga o'zi ahamiyat bergan. O'zining muborak kitobini bir qancha o'rinda ilmning darajasini, ahamiyatini, fazlini aytib qo'ygan. Birgina oyatini oladigan bo'lsak, xitob qilib savol tariqasida aytadiki, hal yastaviyal lazina ya'lamuna val lazina la ya'lamun. Ya'ni ilmi bor bilan biluvchilar bilan bilmaydiganlar barobar bo'larmidi degan so'zni biz tafsirlarda oyat karimada topamiz. Mana shu savolning javobida ilmning ahamiyatini tushunib olamiz. O'zi ilmning ahamiyatini tushunish uchun birgina mana shu oyatning o'zi kifoya. Albatta biladigan bilan bilmaydigan barobar bo'lmaydi. Chunki biladigan bilimi orqali avvalo Alloh taoloni taniydi. O zotning haqida nima joiz, nima nojoiz biladi. O zotni nima g'azablantirishini, nima rozi qilishini biladi. O zotga qanday ibodat qilishni biladi. O zotni buyruqlarini qanday ado etishni biladi. Qaytariqlardan qanday qaytish kerakligini biladi. Va juda ko'p narsalarni, asosan ibodatlarni, boshqalarni ilm orqali biladi. Agar ilm bo'lmasa, buning bilishni imkoniyati yo'q. Shuningdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning muborak shaxsiyatlarini taniydi, siyratlarini o'rganib o'ziga ibrat oladi, hadislardan o'ziga bilim oladi. Mana ilm orqali bu narsalar bilinadi. Ilm bo'lmasa, bularni bilishni imkoni yo'q. Shuningdek, shariat ahkomlarini har bir musulmon muslimaga shariat ahkomlarida farz amallari, vojib amallari, sunnatlar bor. Bularni hammasini bilish kerak, bilish uchun ilm kerak. Birgina farz bilan vojib va sunnat amallarini orasini ajratib olish uchun ham ilm kerak. Shuningdek, har kun takrorlanib turadigan amalimiz, masalan, tahoratni oladigan bo'lsak, poklik bobida agar tahoratda yuvishi farz bo'lgan a'zolarni biz yaxshi bilmaydigan bo'lsak, qilchalik joyi qolib ketsa ham tahorat mukammal bo'lmasligi va oqibatda u bilan qilingan ibodatlar ham durust bo'lmasligi kelib chiqadi. Bularning hammasini nima orqali bilamiz? Biz ilm orqali bilamiz. Shu farzni bilish uchun ham oyatdan qanday dalil olinishini, sunnatdan qanaqa dalil olishini bilishimiz kerak. Mana bularni silsilasini davom ettirib ketaversangiz oxiri yo'q. Bu eng asosiy narsalar, ya'ni shariatimizda eng asosiy narsa bo'lgan Qur'on bilan hozir sunnatni gapirdik. Undan keyin mana shariat ahkomlari. Ana undan keyin ibodatdan tashqari mana insonlar bilan qilinadigan muloqotlar. Oldi berdilar bor, birovning haqqi bor. Odamlar bilan muloqot asosan ikki xil narsada bo'ladi. Biri oila yaqinlar ichida, biri oldi sotdi munosabatlar. Oila va qarindoshlar ichida. Agar shunda ham bizning bilimimiz bo'lmasa, boshqalarni bizning ustimizdagi haqlarni bilmasak yoki o'zimizning haqqimizni bilmaydigan bo'lsak, gunoh sodir bo'ladi, kamchilik kelib chiqadi va Allohning g'azabiga duchor bo'lib qolish hech narsa emas. Shuningdek, oldi sotdilarda, oldi berdilarda agar bilim asosida tasarruf qilmaydigan bo'lsak, birovning haqqini olib qo'yishimiz mumkin yoki bo'lmasam o'zimizning haqqimizdan mahrum bo'lib qolishimiz mumkin. Bularni hammasini nima qilar ekan? Ilm orqali. Shuningdek, oldingi tarixlarimizni bilish bilan bugungi kunga ibrat olish, shaxsiyatlarni tanish, ularning haqqini berish, ado qilish hammasi ilm orqali bo'ladi. Endi ijozatingiz bilan ilm haqida aytilgan ba'zi bir hadis shariflarga murojaat qilsak.
Hozir mana birgina oyatni keltirdik va undan xulosa oldik. Biluvchilar bilan bilmaydiganlar hech qachon barobar bo'lmaydi. Biluvchilar hozir sanab o'tgan narsani hammasini biladi va o'rnida ado etishga harakat qiladi. Bilmaydiganlar na banda bilan Allohni orasidagi aloqani, na Allohni boshqalar bilan orasida qilib qo'ygan joriy qilgan haq-huquqlarni bilmaydi. Endi hadis sharifga keladigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ba'zi bir hadislari o'zi kifoya. Ilmni, ilmning ahamiyatini bilish uchun. Bulardan biri nima dedilar? Olim bilan obidni orasida solishtirib aytdilarki, obid olim bilan obidning misoli xuddi osmondagi oy bilan va yulduzlar bilan orasidagi farqni ko'rsatdilar. Ya'ni hajm jihatdan. Oy katta bo'lib ko'zga ko'rinib turadi. Yulduzlar maydaligidan birini ko'rib, birini ko'rinmaydi. Mana shu darajada farqini bayon qilib berdilar. Yana boshqa bir hadislarda olim bilan obidni farqini aytayotganlarda olim menga o'xshagan bo'lsa, ya'ni misoli mendek bo'ladigan bo'lsa, obidlar qolgan bandalar kabi bo'ladi deb aytganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bashariyatning eng afzali, sarvar koinot. U zot bilan oddiy basharning orasida, oddiy inson bandaning orasida ancha farq borligi hammamizga ayon. Endi obid bilan olimni solishtirayotganda mana shu farqga misol qilib taqqoslab solishtiryaptilar. Nima uchun? Obid eng afzal inson deb bilamiz, chunki umrini ibodatga bag'ishlaydi. Amallarning eng afzali biz ibodat deb bilamiz va ibodatga doimo talpinamiz, ko'proq ibodat qilib qolish payida bo'lamiz. Obid zot deganda juda ham bir fazilatli shaxsiyat ko'z oldilarimizda gavdalanadi. Chunki hamma narsasidan kechib, dunyoga ko'p berilmasdan jiddiy jahd qilib o'zini ibodatga bag'ishlayapti, ibodatga sarflayapti. Endi mana shu obiddan olimni fazilati ko'pligi aytilyapti. Nima uchun deyilsa, bu yerda aytilarkanki, obid ko'proq o'zi bilan mashg'ul bo'ladi. Ya'ni ibodat qilishda ko'proq o'ziga savob oladi, o'ziga manfaat oladi. Lekin olim esa boshqalarga manfaatni tarqatadi. Ya'ni undan ko'pchilik manfaat oladi, foyda oladi, jamiyatga ko'p foyda keltiradi. Mana birgina olimni qilayotgan ishini agar nazar solib qarasangiz, insonlar robbilarini tanishlari, shariatlarning ahkomlarini bilishda olimning sa'y harakati juda ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun ham uning fazli ko'p bo'lar ekan. Mana shuning orqasida al-ulama varasatul anbiya deb aytganlar. Olimlar anbiyolarning varislari. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam butun o'zlarini, ya'ni muborak umrlarini insonlarga din ta'limotini yetkazish uchun ketkazdilar. Endi orqalaridan yo'llarga ergashgan olimlar ham umrining ko'p qismini mana shu bandalarga, insonlarga ilm o'rganish yo'llarida sarflaydilar. Yana bir hadisda aytiladiki, birgina faqih shayton uchun mingta obiddan ko'ra shiddatliroqdir, xavfliroqdir deb aytilgan. Shayton doimo insonlarga vasvasa qiladi, Alloh taoloning yo'lidan to'sishga harakat qiladi. Ayniqsa ibodatga ko'p berilgan odamga ko'proq vasvasa qiladi va ana shu ibodat qilayotgan odam ibodat qilmayotgan odamga qaraganda shayton uchun xavfliroq bo'ladi. Chunki ibodat qilmayotgan maqsadni hosil qilyapti, ko'yni to'q, lekin bittasi ibodat qilib turibdi. Unga ichi kuyadi, hasad keladi, Allohga ibodat qilayotgani uchun tashvishga tushadi. Endi ana shu ibodat qilayotganlarning mintasidan ham ko'ra birgina faqih qo'rqinchliroq bo'lar ekan. Shiddatliroq kelar ekan shaytonga. Nimaga desa, bu ham haligi javob. Chunki obid o'zi bilan o'zi mashg'ul bo'ladi. Lekin faqih boshqalarning ko'zini ochadi. Dinini yaxshiroq o'rgatadi, amr ma'ruf qiladi, nahiy munkar qiladi, yaxshiliklarga buyuradi. Yomonliklardan qaytaradi, halol haromni bayon qilib beradi. Shuning uchun shayton uni ko'tara olmas ekan. Mana shu ma'nolarni yana ta'kidlash uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Alloh qaysi bir kishiga yaxshilikni xohlasa, dinda faqih qilib qo'yadi dedilar. Inson uchun eng yaxshilik dinida faqih bo'lishi ekan. Faqih deganda ana shu amallarni mukammal biladigan, shariat ahkomlarini biladigan kishiga aytiladi. Mana shu oyatlar, hadislar o'zi ilmni ahamiyatini mana bildirib turibdi. Hamma narsaga hozir qaraydigan bo'lsangiz, nimada muvaffaqiyatni qo'lga kiritayotgan bo'lsak,
Bunun orqasida ilm turganini ko'ramiz. Shuning uchun ham ilmi bor insonlarga havas bilan qaraladi, hurmat bilan qaraladi. Alloh subhanahu va taolo o'zining kitobida ham nima deb aytdi? İman keltirganlarni ve ilim berilganlarni darajasini ko'taradi. Yarfa'illahu allazina amanu minkum vallazina utul ilma darajat. Mana shular hammasi ilmni ahamiyat ama ahamiyatini ko'rsatib turibdi. Endi aks holini gapirishadigan bo'lsak, hozirda oramizda nima muammo chiqayotgan bo'lsa, ilmsizlikdan kelib chiqyapti. Bir masalani olib ko'rib, negiziga borib taqiladigan bo'lsa, ilmga amal qilinmayotgani yoki ilmni o'zi asli tagi bilan yo'qligini ko'rsatib beryapti. Hozir oling mana muammoni. Amallarimizda chalkashliklarni yoki nuqsonlarni ko'radigan bo'lsak, o'shani yaxshi bilmasligimiz, dalil asosida yoki hukmini yaxshi bilmasligimiz, yaxshi anglamaganimiz, tushunmaganimiz yoki yaxshi o'qimaganimiz yoki yana ham londiroq qilib aytadigan bo'lsak, ta'limni yo'qligidan kelib chiqadi mana shunaqa narsalar. Endi munosabatlarga ham qaraydigan bo'lsak, eng katta munosabatlar. Bir-birini huquqini ado qilmaslik, oiladagi notinchliklar, bola tarbiyasiga bee'tibor bo'lish, nuqsonlarga yo'l qo'yish, odobsizliklar, hammasi borib o'sha ilmsizlikka taqaladi. Endi mana shuning uchun ilmning ahamiyatini bilgandan keyin bunga sa'y harakat qilib, davomiylikda harakatda bo'lib tursa, sekin-sekin o'rniga tushib ketadi. Endi fursatdan foydalanib, mana shu ilm yo'liga kirganda eng ahamiyatli narsalarga e'tibor berishni qaratamiz. Buni ko'pchilik so'raydi, nima qilaylik? Chunki ilmni boshlash, qaysi birdir fanni boshlash, ilm yo'liga kirish ham ilmni talab qiladi. Agar tartibli buni yo'lga qo'yilmasa, tartib bilan yurmasa, bilganlardan so'ramasa, bunda ham inson chalkashib ketishi mumkin. Chunki ilm tubi yo'q dengiz. Unga sho'ng'igandan keyin suzish fanini, san'atini yaxshi bilish kerak. Bilmaydigan bo'lsa cho'kib ketadi yoki halokatga yo'l tutiladi. Mana ulamolarni, ustoz zotlarni tavsiyalari bilan ilm yo'liga kiriladi. Endi umumiy doimo aytiladigan, ulamolar tomonidan yozilgan, ittifoq qilingan, hech bu masalada ixtilof bo'lmagan ba'zi bir ishlar bor. Mana ilmni yo'lini mahkam tutishni, kirishni shunda bir manfaatga erishishni ko'zlagan odam avvalo birinchi qoida, eng katta qoida doimo takror aytiladigan, ham suhbatlarda, ham kitoblarda yoziladigan, aytiladigan narsa shuki, ixlos bo'lish kerak. Agar ixlos bo'lmaydigan bo'lsa, hech qachon ilm yuqmaydi. Hozir mana savol beramiz. Ilm yo'liga kirganlar juda ham ko'p, ilm istayotganlar nihoyatda ko'p. Shu yo'lga ajrab chiqqanlar ko'p, o'qib tugatganlar ham ko'p. Lekin ko'zga tashlanadigan manfaati bir shariatga tegib turgan, ummatga tegib turgan ulamolar sanoqli. Ya'ni faoliyatini foydasi bo'lib turgan. Nima deyilsa, shuni razm solib tekshiradigan bo'lsangiz, o'sha shaxslarni ixlosi, niyati boshqalarnikidan ko'ra yaxshi bo'ladi, to'g'ri bo'ladi. Shunda ishi bardavom bo'ladi. Tarixdan ham katta ulamolarning hayotini sinchiklab qaraladigan bo'lsa, katta muvaffaqiyatga erishgan, asrlar osha hozirgacha kitoblari o'qilayotgan, dars qilib o'rganilayotgan ulamolarning hayotiga qaraladigan bo'lsa, ixloslari boshqalarnikidan ko'ra o'zgachaligi kelib chiqadi. Shuning uchun ixlos shart. Hozir qaysi bir kitobni oladigan bo'lsangiz, arabchada mana alhamdulillah o'zimizni o'zbekcha tiliga ham o'girib ko'p kitoblar taqdim qilinyapti. Ho tajvid ilmi bo'lsin. Ha tafsir ilmi bo'lsin, ha fiqh ilmi bo'lsin, ha boshqasi bo'lsin. Shuni o'rganishni boshlanganda boshida keladiki, birinchi shart ixlos bo'lishi. Ixlos degan nima degani? Ixlos degani ana shu ishni faqat Allohning roziligi uchun qilish. Agar ichiga boshqa maqsad aralashadigan bo'lsa, Alloh saqlasin, unda uni xolisligi qolmaydi. Endi ming afsuski, hozir bandalarni taqvosi ham darajasi har xil, bilimining darajasi ham har xil. Ko'pincha ana shu ilmni boshlayotganda Allohning roziligi bilan qo'shgan holatda og'izda aytiladi-yu, qo'shgan holatda boshqa maqsadlar ham bor. Kimdir o'zini qadrini oshirish uchun, kimdir qanday manfaatlarni qo'lga kiritish uchun ilm yo'liga kirayotganini ham ko'ryapmiz. Alloh taolodan bularni haqqiga hidoyat, sabot so'rab qolamizki, ana shu turli g'arazlar aralashgandan keyin, turli maqsadlar aralashgandan keyin, ixlos qolmagandan keyin ilm yuqmaydi.
tashqaridan qaraganda borayotgan, kelayotgan ko'rinadi, ilm olayotgandek tuyuladi. Lekin bir vaqt kelib, ilm uni tanasiga sinmaganligi aniq nimasi chiqib keladi, xulosasi. Endi ilm bilan ma'lumotni ham aralashtiradiganlar bor. Biror ma'lumot olsa, men ilm olayapman deb o'ylaydiganlar bor. Masalan, bir ma'lumot aytilganda siz zehningizga tushadi, ba'zi birlar esingizda qoladi. Bazı birler xotirangizdan ketadi. Bir nima deb eshitsangiz, ha, mana ilm olayapman, ilmli bo'layapman deb o'ylaysiz. Lekin aslida ma'lumot bilan ilmning orasida farq bor. Ma'lumot xabarga o'xshagan narsa. Vaqti kelib, zehningizda qolmasligi mumkin. Yoki bo'lmasa, u sizni ilm amalga undamasligi mumkin. Qolaveradi xotirangizda. Lekin sizga manfaati tegmayapti. Haqiqiy ilmning o'rni u qalb bo'ladi. Odamning zehni xotirasi bo'ladi va u haqiqiy ilm nur bo'lib Allohning nuridir. Agar uni to'g'ri olinadigan bo'lsa, ana shu ixlos bilan olinadigan bo'lsa, Allohning roziligi uchun o'zimizni to'g'rilagan holatda oladigan bo'lsak va undan faqatgina yaxshilikni ko'zlanadigan bo'lsa, muhabbat bilan uni joyiga qo'yilsa va amalda qo'llanadigan bo'lsa, ana shu haqiqiy ilm hisoblanadi. Va u bizni tanamizda nur bo'lib, a'zolarimizni ham ishga tushiradiki, amalli ilm ana o'sha bo'ladi. İlim amalli bilan bo'lgandan keyin Alloh taolaning huzurida maqbul bo'ladi. O'zini Qur'oni kitobida yozib qo'ygan bir ishni aytib turib, nimaga qilmaysiz degan xitob bor Sof surasida. Lima taquluna ma la taf'alun. Haqiqiy mu'min kishini, islomi komil bo'lgan kishini so'zi amaliga muvofiq bo'lishi kerak. Ilgari shunaqa bo'lishgan sahobalar oyatlarni o'rganayotgan paytda tatbiq qilmaguncha yangi oyatga o'tishmagan. Tatbiq bilan olib ketishgan. Lekin hozir men afsus bo'ldiki, ilm ajrab qoldi amaldan. Shuning uchun foydasi kam, manfaati kam bo'lmoqda. Mana bu birinchi qoida ekan, demak, ixlosga qattiq e'tibor berish kerak ekan. Boshqa narsani aralashtirish kerak emas. Yolg'iz Allohning roziligini so'rash kerak. İkinci o'rinda eng katta shartlardan biri odob. Agar odob bilan ilm bo'lmaydigan bo'lsa, uning ham manfaati kam bo'ladi. Hozirdagi kamchiliklarimizdan biri ham ko'p, ya'ni insonlarning ichida kuzatilayotgan narsa ilmga harakat bor, lekin odob axloq joyida emas. Axloq odob joyida bo'lmagandagi ilm yo'qmasligini juda ham ko'p ulamolarimiz, mashoyixlarimiz ta'kidlab aytishgan. Chunki aslida ilm bizni odob axloqqa o'rgatish kerak. Eng katta mahsullardan biri odobda bo'lish, axloqda bo'lish. Agar bu narsa jamlanib qoladigan bo'lsa, bir-birini qo'ymaydi, itarib chiqarib yuboradigan narsa. Hozir mana ko'ramiz, ko'pchilik ilm yo'ldaman deydi, yoki falon narsani o'rgandim deydi. Bir muddat mulohaza qilganingizdan keyin o'zini ajratgan narsasiga teskari holat, chunki axloq odob. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yuzakkihim va yuallimuhumul kitoba val hikma. Avvalo tazkiyani aytdiki, ilmni aytyapti. İlim yuqish uchun axloq joyida bo'lish kerak. Yuzakkihim Rasul sallallohu alayhi va sallamning vazifalari oldin tazkiya qilish. Tazkiya degani o'sha axloq odob borasida ta'lim berish deyilgan. Ana undan keyin yuallimuhumul kitoba val hikma. Undan keyin kitob va hikmatni o'rgatadi deb xitob qilyapti. Shuning uchun ikkinchi qoidamiz shu ekanki, axloq odoblarga nihoyatda e'tibor berishimiz kerak ekan. Va uchinchisi tavozilik bo'lish. Chunki shaytonga ilmga yurayotgan odamga nisbatan ta'sirini o'tkazish uchun ko'proq fursat berilar ekan. Chunki bandada shunday xususiyat bor ekanki, ilm boshlagandan keyin o'zini boshqacha fahmlaydigan, o'zini boshqacha his qiladigan bo'lib qolar. İlla Alloh taolaning rahmati bo'lib, o'zini tutib oladigan, tavozisini ushlab oladigan odam bo'lsagina bundan xalos bo'lish mumkin. Yo'q bo'lmasa, o'sha shayton kelib vasvasa qilib, sen zo'rsan, hammadan zo'rsan, darajang baland, boshqalarga yo'lda qolib ketar degan vasvasalarni qiladi. Ana shu narsalarni yengib, tavozisini ushlab turadigan bo'lsa, ilm yo'qishi oson bo'ladi. Asosiy narsalar shu. Qolgan bordi keldi, kitob o'qish, yozish boshqa, bular ham sabab. Lekin bu zohiriy sabablar. Zohirda shu narsani qilib turaveramiz. Bizda hozir shu narsalarga suyanish ko'p bo'lib qolganda, xuddi o'qisak, yozsak, qayta-qayta yodlaydigan bo'lsak, olim bo'lib qolamiz deb o'ylaymiz. Lekin botindagi sabablarni vujudga keltira olmayapti.
o'sha ichkaridagi sabablar avvalo to'g'ri bo'ladigan bo'lsak, keyin zohiriy sabablarga qo'shilganda, keyingina natija kelib chiqadi inshaalloh. Alhamdulillah Rabbil Alamin ve salatu ve selamu ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi perverdigara uzine nimetlerine münasip şükür ayetişine hamamızı nasibim nesara eylegen. Tavvalarımız kabul kigen, hata kemşirilerimiz uzin keçirgen. Uzinge, uzini razı kıladigen bendeler Katar'ı da buluşumuzu nasibim nesara eylegen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetleri buluşki hamamızı uzin münasip kigen. Parvardigora mana shu yerda ilm maskani ochilgan ekan, bu maskanni xayrli, muborak qilgan, o'zing bardavom aylagan. O'zidan ziyo nur tarqatib, ko'p xizmatlarni qilishda ham o'zing tavfiq bergan. Bu yerga hozir bo'layotgan talabalar bu ilmlarimiz va talabalarimizga ham ikki dunyoga manfaat bo'ladigan ilm bergan, ilmlarni ziyoda qilgan. İlim bo'lganda ham amali bilan bo'ladigan ilm bo'lishini, o'zingni huzuringda maqbul bo'ladigan ilm amallar bo'lishini o'zing nasibim yassar aylagan. Parvardigora hammamizni o'zing to'g'ri yo'lda, mustaqim yo'lda sobit qadam qilgin. Iymonlarimizni mustahkam qilgin, taqvolarimizni ziyoda qilgin. Umrimizga, rizqimizga, vaqtimizga, ilmlarimizga o'zing barakot bergin. Bu yerdagilarning mushkuli bo'lsa, mushkuliga o'zing osonlik bergin. Rizqiga xayr bergin, xonadoniga fayz bergin. Mana shu yerdagi ishlarni ham kengayib, butun shariatimizga xalqimizga manfaati tegib turishini ham o'zing nasib nasar aylagan. Boshida turgan rahbarlarga, xodimlarga, xizmat qilib turganlarga, hammalarga o'zing kuch-quvvat, tavfiq ato etgan. Mana shunday maskanlarni xalqimizda ko'payishini va insonlarga manfaatini berishini ham o'zing nasib nasar aylagan. Va sallallohu ala xayr xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmoin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ismim Sunnatulloh Husniddin. Al-Fajr Akademiya ta'lim muassasasining katta ustozi va muassisi bo'laman. Bugun ustoz Odinaxon Muhammad Yusuf bilan markazimizda ilmning ahamiyati va mohiyati haqida suhbat tadbirini uyushtirdik. Tadbir juda ham go'zal va chiroyli shaklda, chiroyli holatda o'tdi. Buning uchun ustoz Odinaxonga alohida tashakkur bildiramiz. Ulamolardan birlari, agar sen ayolga ta'lim bersang, butun bir ummatga ta'lim bergan bo'lasan degan ekan. Shu e'tibordan yurtimizda ayollarning ta'limi, ayollarning ilm olishiga juda katta ahamiyat qaratilyapti va bu borada biz ham o'zimizning qo'limizdan kelgancha harakatlarni qilyapmiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bu suhbat juda ham bir ajoyib o'tdi, go'zal o'tdi. Juda ham xursand bo'ldik podga taklif qilinganimizdan va mana shu o'tilgan suhbatda bitta emas yana davomli bo'lishini ko'plarimiz iltimos qilib qoldik. Rahim Allohim mana shu Al-Fajr Akademiyasi ta'lim muassasasini ishlariga rivoj bersin, davomli va yurtimiz, musulmonlarimiz uchun foydali qilsin.